terror urushlardan keyin hukumatlar quladi. Korporatsiyalar qolgan narsalar uchun kurashib nazoratni o'z qo'liga oldi. Sakkizta kompaniya omon qoldi va dunyoni ikkiga bo'lib oldi. Bu kompaniyalar birgalikda Metinmush nomi bilan tanilgan. Amerika hududlari eng qudratli korporatsiyaga tegishli bo'ldi. Tekken. Yilda bir marta turnir o'tkazishardi. Bitta qoida bor edi. O'ldir yoki o'l. Tekken shahrining devorlari tashqarisida yonib ketgan xarobalarda uni Anvil deb atashadi. Hammasi shundan boshlandi. Asl media nuqtanet taqdim etadi. Tekken. 5 gün oldu. Anvil Sektor. Eşikni açın. Senga yon tomondan kirish kerakligini aytgandim. Hech kim qaramadi.
Hech narsani eshitmayapman. Hoy, bu haqiqiy musiqa. Ular shaharda o'ynayotgan korporativ axlat emas. O'tgan hafta qaysi qo'shiqni qo'yganing? Rojismi? Beatles. Nima haqida gapirayotganimni ko'rdingmi? Yo'qolgan san'at, ijodiy fikrning oxiri. Senga nima bo'ldi? Hech narsa. Zonalardan faqat sen o'tasan. Buni qanday qilasan bilmayman. Menda motivatsiya bor shekilli. Buni qaraya. Jin juda ishonuvchan ekan, shundaymi? Qo'shilmoqchi emasman bo'ldi. Qo'ysang-chi, kartalarni to'g'ri o'ynaysan bo'ldi. Bir kuni bularning hammasi seniki bo'lishi mumkin. Yigirma ming giga. Bu bilan jiddiy tezlikka erishasan. Aynan nimada? Yashirin internet, yangi yer osti tekin dunyosi. Kechirasan, tushunmadim. Senda tanlov bor edi. Erkin bozor, adliya tizimi, endi hammasi tekinga tegishli. Eshit, bu gaplarni pul to'lashingacha saqlab qo'y. Buni olib qo'y. Bu nima bo'ndi? Xalqaro pullar haqida gapirganding. Ko'p narsalar haqida gapirganman. Xalqaro pullar deganding. Endi yaxshimi? Yaxshiroq. Yana qachon ish bo'ladi? Bilmayman. Temirmush yaqinlashmoqda. Jek Hammer hammani yengyapti. Endi o'zingga kelyapsan. Jen, o'zingga kel. Nimalar deyapsan? İntizomiy birlik yo'riqnomasi. Yiqilgan intizom tufayli tinchlik inoyat orqali. Bular har yili metin mush turnirida ko'rsatiladigan maqsadlardir. So'nggi 4 yil davomida amaldagi chempionlar biz Tekin shahrida metin mush turniriga mezbonlik qilishdan faxrlanamiz. Kuchli g'alaba qozonadi. Bu Tekin. Tinglaganingiz va bizni qadrlaganingiz uchun tashakkur. Metin mush turniri boshlanishiga 2 kun qoldi. To'g'ri, 2 kun qoldi. Hammasi allaqachon boshlangan turnirdan zavqlaning. Metin mush bilan men. Aytishga juda erta. Bu yilgi jang tarixga muhrlanib qolgan jang bo'ladi. Va biz jangchilarimizga omad tilab qolamiz. Hammangizga omad. Menga qancha baho berasan? Sen 350 dollargacha olasan. Endichi? O'shaning uchun ham eng yaxshi xaridorimsan. Ko'rishguncha. Hoy. Hoy. Qiziqarli nimadir bormi? Qiziqarli narsalarni boshqa bittasiga olib qo'yganman. Nima deganimni tushundingmi? Kofega nima deysan? Kofe? Ha, kofe. Unsiyasi uchun 100 dona. Yo'q, xudoyim. Bu narsalar bilan noto'g'ri qadam tashlamaysan. Nima deganimni tushundingmi? Bilasanmi, ular Kolumbiyalikni nima deyishardi? Mana shunaqa. Mana bu bilan yaxshi bo'ladi, do'stim. Qamayli. Menga ham apelsinlardan ber. Va shokoladlardan ham. Oo, biznes ajoyib ketayotganga o'xshaydi. Bu 200 tekin dollar bo'ladi. 100 dollarchi? Kelishdik. Kelishdik. Sen bilan ishlaganimdan xursandman. Men ham. Hoy, Jen. Anchadan beri ko'rinmaysan. Band edim. Yana yaxshiroq taklif haqida o'ylayapsanmi? Yo'q, uzr. Hoy, bir daqiqa shoshma. Seni yengish qiyin. Ko'chadagi urushlaringni ko'rganman. Bu pul uchun edi. Mana shuni o'zi sabab bo'ladi. Mishima va uni tekin jamoasi bizga quldek munosabatda bo'lishyapti. Meni o'z hayotim, o'z muammolarim bor. Senga aytgandim, bu ahmoqqa gapir, vaqt yo'qotamiz. Yo'q, yo'q. U odamda yashashdan ko'ra Anvilda o'lishni afzal ko'radigan yana bir ahmoq. Hoy, hoy. Qo'lingni tort. Barius.com saytida ro'yxatdan o'ting va birinchi depozitingiz uchun 1 million so'mgacha ega bo'ling.
Hamma narsa tayyormi? Vakil jangchilar o'z korporatsiyalaridan kelmoqda. Yaxshi, yaxshi. Turnir davomida Tekken Jack Hammer bo'yicha buyruqni senga topshiraman. O, dada, katta rahmat. Tashqi sektordagi Anvildagi xavfsizlikka o'zing qara. Korporatsiyalarga qarshi qo'zg'olonchilarni amallash uchun qo'shimcha bo'linmalarni yuboraman. Hurmat bilan. Bugun kechqurun nutq so'zlashim kerak edi. Otadan o'g'ilga mash'alini o'tkazish imkoniyati haqida. Tayyor bo'lganingda shunday bo'ladi. Bilasiz, anchadan beri tayyorman. Borib xavfsizlikni ta'minla. Meni xafa qildirib qo'yma. Men bu harakatlarni eslayman. Eslashing kerak. Mening eng yaxshi o'quvchim edi. Yagona o'quvchingiz edi, Moya. Ochmisan? Proteinli ovqat qilgandim. Apelsinga nima deysiz? Juda ham kulgili. Kofemi? Doim vaqtida gapirasiz. Anchaga tushgan bo'lsa kerak. To'lashga pulim bor. Endi hammasi yaxshi bo'ladi. Jin, anti-tekin kontrabandasi seni o'limga olib keladi. Metin mushtga kirib ancha pul ishlashim mumkin. Tekin ishiga aralashma. Meni tushundingmi? Qobiliyatingni bekorga yo'qotishingga qo'yib bermayman. Bekor bo'lmaydi. Pul to'lanadi. Sizga nima farqi bor? Pul qayerdan kelishi kimga qiziq? Menga. Seni buning uchun mashq qildirmaganman. Unda meni nimaga tayyorladingiz? O'sha devorning narigi tomonidagi hayot senga baxt keltiradi deb o'ylaysanmi? Menga ishon. Bunday bo'lmaydi. Yana boshladingiz. Dunyo rasvo bo'lganining sababi odamlar noshukr. Nima endi yaxshi bo'ldimi? Proteinli ovqat tayyorlash yaxshimi? Dadam bizdan shuni xohlagan bo'larmidi? Yo'q. Nega u haqida gapirishni xohlamaysiz? Sening otang o'lgan. Shuni bilib qo'yishing kerak. Bilasizmi nima? Bularni esdan chiqaring, men ketdim. Bugun kechqurun komendantlik soati bor. Hamma joyda jeklar bor. Jeklar har doim bo'lishgan. Men senga ketmaslikni aytdim. Jen. Hoy, Kara. Buyoqqa kel. Qayerda eding? Shu atrofda. Bu nima? Shokolad. Jiddiy gapiryapsanmi? Menimcha lavozimim oshdi. Qachon tayyor bo'ladi? Bir daqiqa. Uni g'arbiy xavfsizlik devoriga tushiryapmiz. 60 soniya davomida biz Tekkenning ichida bo'lamiz. Haqiqatni yetkazish uchun dasturni to'xtatamiz. Qanday tirik qolganingni hech kim tushunmayapti. Menimcha omadim keldi. Omading keldimi? Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net Sizni kuzatish oson bo'lmadi. Tekkenning uskunasidan foydalanmaslik aqlli fikr edi. Endi hammasi tugadi. Bu Amerika klassikasi. Inqilobingiz televideniyada ko'rsatilmaydi. O, Jin ursin. Shoshilish kerak. Jeklar. Ketishing kerak, hammasi yaxshi bo'ladi. Bizga mana bu bola kerak.
Meni bu haqida aytadi deb o'yladingmi? Bizga faqat ma'lumotlar kerak. Jadon, 9-chi sektorda isyonchini topdik. Hammasini yoqib yuboring. Hammani. Lekin jadon, odamlarimiz hali ham bu yerda. Menga baribir, uni yo'q qiling. Senga gapirish niyating bormi, yo'qmi? Hech qachon aytmayman. Tekken bilan hech qanday aloqa bo'lmaydi. Tushundingmi? Iste'dodingni behuda sarf qilmayman. Tekken. Jen. Uni aytganini qilishim kerak edi. Ketma degan edi. Bu sen aybing emas. Hey, qachon Mishima uni o'ldirdi? Nimani his qilayotganingni bilaman. Otam Jack Hammerning hujumida o'ldirilgan. Boshqalar nima qilishdi? Hech nima. Boshqalar nimadir qilish fikridami? Yo'q. O qilgan ishlari uchun javob berish kerak. Pariuzes.com saytida ro'yxatdan o'ting va birinchi depozitingiz uchun 1 million so'mgacha ega bo'ling. Ishtirokchilar, sizlardan iltimos qilaman, Tekken sharqiy darvozasiga o'ting. Xo'p, xonimlar va janoblar, eshiting. Odamlarni keyingi tanlovi kim bo'ladi? Temirmush chempioni kim bo'ladi? Hoy, bunda baribir g'alaba qila olmaymiz. Olomon to'plash uchun boshqa sabab qidirish kerak. Jim bo'l. Nari tur. Haqiqiy shimol shamoli kelyapti. Shunga muzlab qolmaslik uchun sizga taklifim bor. Mana shu 100 dollarni garov sifatida tikaman. Marshall qonuniga bir raund qarshi chiqadigan har qanday odamga 100 dollar beriladi. Bir raund. Siz bir to'da ahmoqsiz, har biringiz. Sendan tashqari, ichkariga. Oxirgi marta. Kimdir bormi? Yo'q. Hey! Men ham qatnashmoqchiman. Mayli. Mana bu yerga imzo qo'y. Sumkangni qoldir. O'zingni ko'rsat. O'lik odam-ku bu. Ha, janoblar. Bilganingizdek bu korporativ tadbir. 3 daqiqalik raund. Iltimos, bundan rohatlaning. Hoy, katta yigit, sen birinchi bo'lasan. Qo'rqdingmi?
korkmadım. Ben ha. Ben katlaşmayım ha. Wenker! Ay, o ki İngilizce, onu kafes ke salin, hazır ol. Hey, bu cin mi? Hay, bana bu nasıl cin? Ben seni albatta yengeman. Bu mening g'alabam bo'ladi. Senga hurmat qilishni o'rgatib qo'yaman. Bu bolada jangovar san'atning namunasi umuman ko'rinmaydi. U halok bo'ladi. O'zingni erkin qo'y. Qila olmayman. Agar nafas olsang, jang qilishing mumkin. Taslim bo'lishni xohlasang, yengilasan. Yana. Mana shunday. Hozirgina Marshalni mag'lub qildi va odamlarning ishonchiga sazovor bo'ldi. Mana senga hurmat. Eshityapsanmi? O'zbekcha filmlar va seriallar makoni aslmedia.net. Hech qachon Marshalni oddiy yigit tomonidan kaltaklaganini ko'rmagandim. Dunyo o'zgaryapti. U odamlarga yoqib qoldi. U ko'chani ifodalaydi. Keling, ko'chada nima gapligini ko'raylik. Ha, chekkaroq turing. Bizga yo'l bering, tezroq, tezroq. Yo'lda qoching, yo'l bering. Isming nima edi? Ismim Jen. Jen, hozirgina nima qilganingni bilasanmi, Jen? Tekin jangchisini yengding. Hoy. Anvildan ekanligingni aytganding-a? Shunday. Xo'sh, kim senga jang qilishni o'rgatgan? Oyim. Ha, oyingmi? Bo'lishi mumkin emas. U o'lgan. Hoy. Hozirgina metinmushdagi yagona bo'sh o'rinni yutib olding. Ushbu turnirdagi har bir jangchining homiylari bor. Sendan tashqari,
Aytaylik ro'yxatga olish, qog'oz ishlari, mashg'ulotlar, bularning barchasini hal qilish kerak. Sen uchun bularni o'zim qilaman. Bundan senga nima foyda? Bilmadim, 30%mi? Nima? 10% olasan. Gapirishing menga yoqdi. Lekin yo'q. 20%ga kelishamiz. Yaxshi. Yaxshi qaror. Qani ketdik. Hay, olib ketishga biror narsang yo'qmi? Menimcha yo'q, ketdik. Bu harakatlarini eslayapman. Eslashing kerak. Eng yaxshi o'quvchim sen eding. Tekin bilan hech qanday aloqang bo'lmaydi. Tushunyapsanmi? Odamlar noshukurlik qilganliklari uchun dunyo rasvo bo'ldi. Tekin noshukur odamlar tomonidan qurilgan. Bu qariya nimani kutyapti? Men uning o'g'liman, merosxo'rman. Tekin endi meniki bo'lishi kerak. Pariuzes.com saytida ro'yxatdan o'ting va birinchi depozitingiz uchun 1 million so'mgacha ega bo'ling. Kazuya. Dada. Ko'ryapman. Tushundi. Qo'zg'alonchilarni yo'q qildik. Dam olishga bir oz vaqt ham ajratdim. Shunaqa. Metin mushtga tayyorgarlik ko'rishing kerak. Hammasi o'ylab qo'yilgan. Shuncha vaqtdan keyin ham hali ham tushunmas ekansan sen bola. Metin mushtni yutish Tekin uchun kuch va obro'ni anglatadi. Mishima nomi uchun hurmatni ham. Bu yerda g'alaba qozonish dunyoda g'alaba qozonishimizdan anglatadi. Xo'p, mayli. Pari match. Juventusning rasmiy hamkori. Ular o'ynashadi. Siz g'alaba qozonasiz. Meni yonimda bo'l, faqat og'zingni yumib yur. Oy, qizlarga anqayishni bas qil. Nimaga? Bu Anvil emas. Bu sivilizatsiya, do'stim. Imkoniyatlar mamlakati. Ketdik. Raving Gikorp. Sobiq harbiy razvedkachi. Texnologiyadan tortib keladigan ninjitsu mutaxassisi. Valinkorpdan Eddi Gordo, Kapeyra ustasi, yer osti dunyosi ijrochisi. Neo Salvador guruhidan uning boshiga narx qo'yilgan. U kuchli, lekin tezda xafa bo'ladi. Sergey Dragunov Sambochi. Rus harbiylari tomonidan tayyorlangan. Hukumatning reintegratsiyasi haqida ogohlantirish qidiruv uchun Sibirda 1 yil o'tkazgan. Anna va Nina Wills opa singillar. Eder Hitam professional qotillar. Qilgan qotilliklar uchun 3 korporatsiya tomonidan qidirilmoqda. Kristi Montero, Vectro Corp, aralash yakka kurash bo'yicha bobosi o'rgatgan. Juda yaxshi jangchi. Miguel Rojo, Zipota mutaxassisi. U barcha uslublar strategiyasi, lekin olomonni xursand qilishni biladi. Yoshimitsu, usta qilichboz. Haqiqiy samuray jangchisi. Va nihoyat
Brian Fury. Kuchli bokschi. Kempo jangchisi va hozirgi Metin Mush chempion. Bularning hammasi afsona. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net. Bu nimasi? Ustimdan kulyapsanmi? Bu qandaydir belgimi? Buni kiymayman. Eshit, jin. Bu yerda hammasi boshqacha. Bu metin musht. Metin musht. Bu o'zgacha dunyo. O'z belging bo'ladi. Belging seni tanishlarga yordam beradi. Steve Fox. Bu kim bo'ldi? Avval ko'rmagan ekanman. Ko'rishingiz mumkin. Kimga qiziq? Shunchaki yosh bola. U hech narsa emas. Ularga yoqib qolibsan-ku, mashinani yenganingdan keyin. Senga katta baho berishdi. Shu yerda kutib tur. Muammoing nimada? Hech narsa. Tikilib o'tirish qo'pollik ekanligini bilasanmi? Kechirasan, figurangga besh ketdim. Nima deysan? Aytmoqchimanki, figurang gitarani figurasiga o'xshar ekan. Ko'pchilik shuni talab qiladi. Bu qizlar uchun juda ham ajoyib. Bagua haqida bilasanmi? Ozgina. Kimsan? Ismim Jin. Odamlar tanlagan yigitmisan? Hayron qolgan ko'rinasan. Ko'rinishingdan oddiy yigitga o'xshaysan. Metin mushni yutganimda shunday deganingni eslab qol. Xo'p. Hoy Jin, bu yoqqa. Ko'rishguncha. Tekin shahrida bo'lib o'tayotgan Metin Mush turniridan zavqlaning. To'g'ri, tarix birinchi marta ochiq. O'yinda noma'lum odam tomonidan g'alaba qozonganida yaratilgan. To'g'ri, bu juda ham afsona. Uning ismi Jin. Bu yosh jangchi ajoyib uslub bilan g'alaba qozonadi va dunyodagi eng buyuk jangchilar bilan jang qiladi. Miguel Rojo. Nina Williams, Anna Williams, Sergey Dragunov, Brian Fury, Eddie Goro, Malenkov. Menga qarab turish senga foyda bermaydi. O'rningda bo'lganimda o'yinga e'tiborni qaratgan bo'lardim. Kristi Monteiro, Petrakor. Hoy, Jin. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Jangga yaxshilab tayyorlandingmi? Ochiq ringda g'alaba qozongan birinchi Anvil quruvchisi. Jim, Olomon tanlovi. U kecha juda ta'sirli edi. Ha, lekin boshqa jangchilar bilan bir xil darajada emas. Balki Marshaldan so'rab ko'rarsan. U Marshal kuchsizlanib qolganda yengdi. Nimaga bu jangchidan bunchalik qo'rqayapsan? Qo'rqmayapman. Shunchaki bu yosh jangchining turishi menga yoqmayapti. Pariuzes.com saytida ro'yxatdan o'ting va birinchi depozitingiz uchun 1 million so'mgacha ega bo'ling.
Kela kol bolakay. Bu yerga kel. Navbating keldi. Omad. Bu odam ahmoq. U o'zini birinchi man deb o'ylaydi. U o'ziga juda ishonib yuborgan. Shunday bo'lsa yaxshi. Ha, shunday. Lekin uni yengishing kerak. Tezlikni unga qarshi ishlat. Bu uni charchatadi. Xo'pmi? Bo'la qol, tezroq. Tezroq, tayyormisan? Kel. Ha, yana bir narsa, u ko'pincha o'ng tarafdan hujumga o'tadi, shundaymi? Ehtiyot bo'l. Har safar o'ngdan tashlanganida chap tizzasini yopib qo'yadi. Xo'p, rahmat. Bundan foydalan. Ha, nimani kutyapsan? Kela qol, ahmoq. Bo'l, kel. Bu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net. Aytganimdek, ularga qarshi chiqa olmaydi. Qayerdaligingni bilasanmi? Bu metin musht. Bo'la qol. Ha. Yaşama! Ne görsatıp koy. Orningdan tur, Jin! Bola qol! Unga juda ko'p ishonishganga o'xshaydi. Ovozingni o'chir. Nima bo'ldi, Montero? U senga yoqib qolganga o'xshaydi. Hali o'zingni ahvolingni ko'ramiz, Kiborg. Nima deding? Eshitganing. Raqibingga hech qachon past baho berma. Kuzat, hujumga o't. Har bir hujumning kuchlisi bo'lishi kerak. Ana shunday, Jin, o'rningdan tur. Are you?
Uz.com saytida ro'yxatdan o'ting va birinchi depozitingiz uchun 1 million so'mgacha ega bo'ling. Yeterli! Nima degandin? Yordaming uchun rahmat. Arzimaydi. Qancha ko'p jangda yutsang, shuncha ko'p ishlayman. Ha, og'ri yaptimi? Chidasa bo'ladi. Juda yaxshi jang qilding. Juda qiziqarli, lekin butunlay nazoratdan tashqarida. Bunaqangilarga e'tibor berma. Tushundingmi? Nega bu yerga kelganingni bilasan-a, shundaymi? Rostdanmi? Ha, yaxshi, chunki u yerda omading keldi. Keyingi safar hammasini imkon qadar tez yengishing kerak. Uni qattiqroq urishing kerak. The Fox. Anvildan kelganlar. Ha, Tekin shahri uyum ekanligini ikkalamiz ham bilamiz. Albatta. Yangi jangchiga tajribangni ulashganing haqida eshitdim. Ha, kel senga uni tanishtiray. Bu Jin. Olomon tanlovi. Otamni hayron qoldirding. Bu oson ish emasdi. Ajoyib janging bilan seni tabriklayman. Yigitcha. Janob Nishimaga shaxsan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bu imkonlar uchun. Yutishda davom etsang, shaxsan uchrashasan. Uslubingga tanish narsa bor. Otang biror marta Metin Mushta jang qilganmi? Otamni bilmayman. Anvildagi yana bir keng tarqalgan narsa. O'z ustingda qattiqroq ishla. Bir kuni Tekinga kerakli odam. Hech qachon Tekinga tegishli bo'lmayman. Buni vaqt ko'rsatadi. Bu kim edi? Bu shunchaki ishingni qil. Mag'lubiyat ham tanlov, g'alaba ham. Taslim bo'lganingda yengilasan. Yana. Bu yerdan ketishim kerak edi. Buni qoidalarga zid deb o'ylayman. Agar seni qo'lga olishsa. Bu Jin, olomon tanlovi. Klubga kelyapti. Xush kelibsan, Jin. Hoy Jin, ko'rinishingga gap yo'q. Rahmat. 3 kun oldin meni o'ldirmoqchi bo'lishdi. Bugun esa seni bayraming. Kela qol. Rojo bilan nima bo'ldi? Uni mag'lub qildim. Shunday bo'ldi. Uni yengishdan kattaroq ish qilding. Uni o'ldirib qo'yay deding. Kichkina maslahat bersam maylimi?
Metin mushti o'lish yoki o'ldirish uchun emas. Meni bu yerga shuni aytish uchun chaqirdim. Shunchaki aytmoqchimanki, bunday munosabat muammoga duchor qiladi. Menimcha ko'proq o'zimni nazorat qilishim kerak. Senga o'xshab. Men haqimda hech narsa bilmaysan. Sen amerikalik emassan. Bobong jang qilishni o'rgatgan. Seni havaskorlar ligasiga kiritgan. Seni chempionga aylantirgan. O'z kuching bilan erishgansan. Ha, bu reklamalar mahoratimni namoyish etadi. Bunday qilmasligim kerak. Va'da berasanmi? Bu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net Tezroq o'rningdan tur. Shunday bo'lishini bilgandim. Ular xavotirda, chunki seni qobiliyating borligiga ishonishadi. Ular o'zgarmaydi. Ular Anvildan kimgadir metin mushkni yutib olishlariga imkon bermaydi. Ehtimol bu boshqa narsa bilan bog'liqdir. Buni qayerdan olding? Oyimga tegishli edi. Jin Kazama? Uni tanirdim. Tanirdingmi? Biz metin mushta birga edik. Bo'lishi mumkin emas. U Tekinning eng zo'r jangchisi edi, Jin. Tushunyapsanmi? Nima haqida gapirayotganingni bilmayapsan. Hech kim seni onangdek urusha olmasdi. Uni uslubi boshqacha edi. Nega u hech narsa haqida aytmadi? Nimaga u meni aldadi? Balki seni himoya qilmoqchi bo'lgandi. Eshi Jin. Sen bu yerdan hoziroq ketishing kerak. Bu yer xavfli. U haq. Ketmayman. Metin musht haqida unut. Metin mushting menga qizig'i yo'q. Hikachi Mishimani o'ldirish uchun bu yerga keldim. Qo'rqinchli tush ekanini bilasanmi? Menimcha sen ko'p tashvishlanasan. Menga gap qaytarma. Uddalay olmading. U hali ham tirik. Bu tasodif edi. Boshqa bo'lmaydi. Yo'q. Unga past baho beryapsan. Endi esa seni hayotingni tuzatishim kerak. Televizor kameralari kuzatadigan joyda qol. Agar dunyo kuzatayotgan bo'lsa, ular hech narsa qila olishmaydi.
Crispy Montero! Nina Williams! Menimcha bu o'sha edi. Nima? Nina Williams. Bu qotillardan biri edi. Yaxshi. Kecha biroz kechikdim. Yigiting menga yoqdi, kelishgan ekan. Pariuzes.com saytida ro'yxatdan o'ting va birinchi depozitingiz uchun 1 million so'mgacha ega bo'ling. Kechirasan, uni senga baham ko'rmayman. O'sha Anvildan kelgan bolani o'ldirgan kishiga 100 ming dollar beraman. Menga sening pullaring kerak emas. Suyakni flex polat bilan almashtirish arzon emas, shundaymi Brian? Pul bo'lmasa hech narsa bo'lmaydi. Devorni teshib o'tching ajablanarli emas. Shunday, lekin korporatsiya majbur qildi. Bilaman, metin mushta bio yaxshilashlar noqonuniy hisoblanadi. Chris Brian, seni yarim rubsan. Seni umrbod chetlatishadi. Janglar selektorga olib bor. Jeklar bu yerda nima qilishyapti? Qo'shimcha xavfsizlik uchun. Kecha tunda kazarma ichida bir voqea yuz berdi. Hisobotni o'qidim. Tekkin ichidagi isyonchi kuchlar. Xavotirga sabab yo'q. Muammoni hal qildim. Shaxsan bu yosh jangchiga hech narsa bo'lishini xohlamayman. Hoy, ahvoling qalay? Yaxshiman. Jin, olomon tanlovi. Ko'raychi. Voy, jin o'lsin. Yoshimitsu! Oh, senga bir narsam bor. Mening eski qo'lqoplarim. Ha, ularga ancha vaqt o'tdi. Ozgina eskirgan. Qo'lingni ber. Bu ozgina bo'lsa-da yordam beradi. Jang boshlanganida aqlli harakatlardan bajar. Uni yengishing kerak. Kerak bo'lsa uchishing kerak. Lekin Yoshimitsuga imkon berma. Tushundingmi? Xo'p. Uni yanchib tashla. Albatta. Harakat qilaman. Aha. Tanlovni qaytadan qiling. Nima qilyapsiz? Bu o'yin yarim final uchun ko'proq mos keladi. Yo'q. Bunday qila olmaysiz. Bu ikkisi hozir jang qilishlari kerak. Menga savol beryapsanmi? Yo'q, joyingizni olyapman. Jeklar. Nima qilyapsan? Tinchlanib ol. Meni xavfsizlikka tayinlaganingiz esingizdami, dada? Jek Hammer menga quloq soladi. Kazuya, bunday qilma. Qilib bo'lingan. Kutishdan charchadim. Tekin, endi meniki. Jang o'z holicha qolsin.
Bunca katta. Pari Match Juventusning rasmiy hamkori. Ular o'ynashadi. Siz g'alaba qozonasiz. Mitsu sobiq Metin Mush chempioni edi. Keyin bo'la qol. Voy, jenasa. Reytinglarga qarang. Juda ko'tarilibdi. Ko'ryapsizmi, tomoshabinlar qondan ko'ra ko'proq nimani xohlashadi? O'limni. Ko'ryapsizmi, dada? Yoshimitsu qonga o'ch. U jinni mag'lub qilyapti. Voy, jin ursin. Jangni to'xtat. Bu jangdan obro' yo'q. Siz jin Kazamaning o'limiga guvoh bo'lasiz. Kazama aftidan yoshlikdagi insonsizliklarimdan birining mahsuloti. O'g'ling bor ekan. Bor edi. O'lim niqobini yo'q qil. Qo'rquvning ortida hech narsa yo'qligini ko'rasan. Xavfsizlik ogohlantirishi. Lanati jin ursin sen qariyana. Sen bundan afsuslanasan. Uni qo'lga oling. Xavfsizlik ogohlantirishi. Yetarli. Jin, o'rningdan tur. Uni Tekken shahridan olib ketishimiz kerak. Metin Mush jangchilari hibsga olinishi kerak. Ushbu film aslimedia.net saytidan yuklab olindi. aslimedia.net Qani bo'la qol. Yotagiram. Mishimani hibsga olishibdi. Hoziroq bu yerdan ketishimiz kerak. Ketdik bu tomonga. Voy, yerasi bor. Bu yoqqa.
Bizni hibsga ola olmaysiz. Biz metamush jangchilarimiz. İçkariga kir. Uni yelkasi chiqib ketgan. Bizga yordam ber. Nimaga menga qarayapsan? Yordam kerak. Yordam ber. Hozir yordam beraman. Hozir. 3 gacha sanaymiz. 3. Bo'ldi. Rahmat. Niyating nima o'zi? Dadam har doim metin musht muhimligini ta'kidlardi. Ochig'i o'zim qadr qimmatini ko'rmaganman. Bu shafqatsiz va aqlsiz o'yin. Endi tushundim. Arenada idrok bu kuch. Tomoshabinlar Jin Yoshimitsuni o'ldirdi deb o'ylashgandan keyin reytinglar eng yuqori darajaga ko'tarildi. Shuning uchun qolgan turnirlar o'limgacha davom etishiga qaror qildim. Ishonchim komilki, arenada jang qilib bo'lishni afzal ko'rasiz. Metin musht ertaga davom etadi. Dam olishni maslahat beraman, yigitcha. Xo'sh, endi nima? O'ldiramiz yoki o'lamiz? Bizda tanlov bor. Agar jangchilar bo'lmasa, turnir ham bo'lmaydi va hech kim o'lmaydi. Tushunarlimi? Tezroq devorga qarama qarishtiring. Qo'llar orqaga. Qo'llar orqaga dedim. Unday deb o'ylamayman. Tezroq bu yerdan ketish kerak. Bola qollaring, bu yerda tezroq. Janob, bizga yordam kerak. Mishima. Mishima. Tinchlan, Jin. Jin Kazima. Seni mendan qarzing bor, Mishima. Sendan qarzim yo'q, bolakay. Panjara ortida bo'lish qanday ekan? Axir ketishimiz kerak. Menga chiqish kodlari kerak. Meni bu yerdan chiqarib ol. Yordam berishim mumkin. Kalit. Pariuzes.com saytida ro'yxatdan o'ting. Birinchi depozitingiz uchun 1 million so'mgacha ega bo'ling. Bu yoqdan qariya. Xeyxachi mishimi ular bilan. Ular ishchilar ishiga tomon yo'l olishmoqda. Anvil. Yashil zona, Tao sektori. Tezroq, bo'la qoling. Ahvoling yaxshimi? Ha, yaxshiman. Kazuya Jek hammerlarni jo'natdi. Men boshqa holi joyni bilaman. Uncha uzoq emas. Tezroq ketish kerak, tezroq. Bo'la qoling, ketdik. Anvilni hamma joyini qidiring. Jangchilarni topib, jang qilishlarini xohlayman. Ularni qidiring. Tinchlan. Harakatlanma.
bizni yolg'iz qoldir. Oying Jung Kazamani bilaman. Ajoyib jangchi edi. Tekkenning eng yaxshilaridan biri. Oyim meni Tekkenga hech ham yaqinlashtirmadi. Endi sababini bilaman. Tekkenni Kazuyaning xatolari bilan xatolar. Tekken odamlarni o'ldirdi. Tekkenni tartibsizlikka qarshi tura oladigan korporatsiya sifatida yaratdim. Biz dunyoni qayta tiklayapmiz, uni qaytadan ko'tarmoqdamiz. Bilasanmi, har kuni Anvilda odamlar o'ladi. Biz insoniyatni jarlikdan qaytardik, tartibni tikladik, Tekken tinchlik. Tekken qo'rquv. Oyimning o'limiga sen sababchisan. Oyingning hayotini saqlab qoldim. Nima demoqchisan? Ko'p yillar oldin turnirdan keyin uni kaltaklangan holatda ko'rdim. Uni Tekken shahridan olib ketishga majbur bo'ldim. Bu men nazorat qila olmaydigan qismi edi. Kimning? Kazuya, o'g'limning. Sen otang. Aldayapsan! Bugungi kunga qadar Tekken taxtining faqat bitta vorisi bor edi. Endi esa ikkita. Jeklar! Engaging! Yugur! Yugur! Nima? Hech narsa qila olmaydi deb o'yladingizmi? Tekken menga tegishli. Tekkenning ruhini hech qachon tushunmagansan. Shunga Tekkenni senga topshira olmadim. Tekken endi qo'llarimda qariya. Ko'rmayapsizmi? Hammasi tugadi. Bu sen yoki men haqimda emas. Bu Mishima nomi haqida. Sen qabul qila olmagan ism haqida. Shunga og'ir oqibat mag'lub bo'lasan. Tushundingmi, o'g'lim? Shihachi Mishimani olib keting. Hamma narsani yo'q qiling. Uni ham. Men Mishima Shihachiman. Men Tekkenman. Mishima Shihachi o'ldi.
Tekin ve dünya fukaraları. Bugün Medin Muş tarih yaratadı. And you will be history's witness. Qolgan jangchilar endi oddiy g'alaba shon-sharaf uchun kurashmaydi. Hammamiz kurashishimiz kerak bo'lganidek, ular ham jang qilishadi. Ular yashash uchun jang qilishadi. Ular o'limgacha kurashishadi. Sergey Dragunov va Brian Fury Metin Musht yarim finalning birinchi bosqichida. Сайтта ро'yxatda bo'ling va birinchi depozitingiz uchun 1 million so'mgacha ega bo'ling. Eski dostingni quchoqlamaysanmi? Oyingni eslayman. U juda yaxshi jang qildi. Ochig'i, agar o'sha buzuqni homiladorligini bilganimda, uni o'sha yerda o'ldirardim. Meni o'ldirishni xohlamaysanmi? Ha, buni tushunaman. Ammo menga yetib borish uchun chempion o'ldirishing kerak. Brian Fury. Metin musht xuddi shunday ishlaydi. Qo'lingni ol mendan. Agar jang qilmasang, unga nima qilishimni o'ylab ko'r. Jang qilasan. Dunyo kuzatadi. Merosim qoning bilan yoziladi. Uni olib keting. Vaqti kelganda chinqirib o'lishingni tilayman. O'zingni bosib ol, asalcha. Jin, Rojoga nima qilganingni ko'rdim. G'azab seni boshqarishiga ruxsat berma. G'azab jangchining ruhiga yordam bermaydi, balki uni yondiradi. Lekin bundan oldin bir narsani ko'rdim. Senda buyuklik bor. Endi faqat o'zing uchun kurashmaysan, Jin. Hammamiz uchun jang qilasan. Sen chempion bo'lishing kerak. Bunga ancha odam qarab o'tiribdi.
Senga jang qilishni kim o'rgatgan? Oyi. Hujum qil. Onangmi? U o'lgan. O'sha devorning narigi tomonidagi hayot senga baxt keltiradi deb hisoblaysanmi? Menga ishon, bunday bo'lmaydi. Senga aytgandim, bu ahmoqdan foyda yo'q. U odamdek yashashdan ko'ra Anvilda o'lishni afzal ko'radigan yana bir ahmoq. Xo'sh, demak sen shunchaki omadga ishonar ekansan-da. Seni olamon tanladimi? Oddiy yigitga o'xshamaysan. Mening otam Jack Hammer hujumida o'ldirilgan. Kimdir shunga biror narsa qildimi? Hech narsa. Bir kun senda o'zgarish imkoniyati bo'ladi. Mana shunga seni juda qattiq ishontirganman. Bir kun kelib men yoki o'zing uchun jang qilmaysan. Hammamiz uchun jang qilasan. Men seni yaxshi ko'raman, Jin. Brian Fury Jin'ga qarshi olomon tanlovi. Endi katta jang boshlanmoqda. İkkita jangchi qolgan. Biri Brian Fury va ikkinchisi Jin olomon tanlovi. Endi seni hech narsa saqlab qola olmaydi, bolakay. Yosh jangchi uchun ancha qiyin bo'lyapti, lekin u Brian Fury'ga qarshi tura olarmikan? Uz.com saytida ro'yxatdan o'ting va birinchi depozitingiz uchun 1 million so'mgacha ega bo'ling. Har bir raqibning o'ziga xos kamchiliklari bor. Ko'ryapsanmi? Undan foydalan. Hujum qil. Jin, bo'la qol. Jin, Jin, Jin. Ha, Jin, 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 Jin. Jin, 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 Jin.
Yeterli. Beni tanıştır. Final oyunu. Yok. Jin g'alaba qildi. U chempion. Uni o'ldira olmaysan. Sen qarab tur. Pari match. Juventusning rasmiy hamkori. Ular o'ynashadi. Siz g'alaba qozonasiz. Senga rahmat aytishim kerak. Bu yerga kelishing tekinni nazorat qilish imkoniyatini berdi. O'yin jang usullarini o'rgatdimi? Kuchli bo'lish haqida. Ha. Mana u. Qasos olish ishtiyoqi, o'limga chanqoqlik. Olov kabi tomirlar orqali oqadi. Buni inkor eta olmaysan, Jin. Kimligingni shu hal qiladi. Mishima qoni la'nati. Ota va bola singari. Bu film aslimedia.net saytidan yuklab olindi. aslimedia.net Bu senin la'nating. Meniki emas. Sen chempionsan. Tekin va dunyo fuqarolari. Jin qazamani tanishtirmoqchiman. Metin mushti g'olibi. Olomon tanlovi. Endi esa olomon chempioni. Ha! Ha! Bu kunni ko'raman deb o'ylamagandim. Aytish kerakki, u tarixdagi eng buyuk chempion. Bugun hammani men mehmon qilaman. Qayerga ketmoqchisan? Uyga ketish vaqti bo'ldi.
O'sha kuni Mishima uyi quladi. Zulm batamon mag'lub etildi. Kazama nomi umid, kuch va erkinligiga aylandi o'sha kuni insonlar qalbida. Lekin erkinlik keladi va ketadi. Dunyo Tekkinning haqiqiy merosi endigina boshlanishi haqida hech qanday tasavvurga ega emas edi. Men Mishima Heihachiman. Men Tekkenman. Menga bo'ysunasiz.